Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida vaqt informatsion dasturi dastlab xabar va lavhalarning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. O'z ko'rgazma savdo majmuasida Bank Expo 2018 ko'rgazmasi ochildi. Atrof muhit tozaligiga barchamiz mas'ulmiz. Shuningdek, dasturimizdan xorij xabarlari va sport yangiliklari ham o'rin olgan. O'z ko'rgazma savdo majmuasida Bank Expo 2018 ko'rgazmasi ochildi. Dastlabki kun tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Bank Expo 2018 bank moliya xizmatlari, uskunalari va texnologiyalari milliy ko'rgazmasida mamlakatimizning barcha tijorat banklari, yetakchi lizing, sug'urta va axborot texnologiyalari kompaniyalari o'z mahsulot hamda xizmat turlari bilan ishtirok etyaptilar. O'z sanoat qurilish bank aksiyadorlik tijorat banki ham ko'rgazmada o'z mahsulot turlari bilan ishtirok etyapti. Aytish kerakki, ushbu bank tizimida xizmatlar ko'rsatishning bozor mexanizmlarini joriy etish, ularning turlarini kengaytirish, tadbirkorlar va aholi uchun moliyaviy ochiqlikni oshirish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Sanoat Qurilishbank tomonidan joriy qilingan uchta mobil ilovasi bor bizga tomonidan joriy qilingan. Ushbu xizmat turida 3 ta yangi xizmat turlari qo'shilgan. Hozirgi kunda mijozlarimizni dunyoning istalgan yerlaridan onlayn tarzda yangi xizmatlarimizdan foydalanishlari mumkin. Ushbu yangi xizmatlarimizni hozirgida overdraft krediti, onlayn sarmoya va shuningdek konversion amaliyotlarni amalga oshirish imkoniyatlari mavjud. Ya'ni konversion amaliyotlari xorijiy valyutani so'mdan xorijiy valyuta sotib olish imkoniyatlari mavjud. Do'konlarga kirganda xarid qilayotgan paytlarida mablag'lari plastik kartada mablag'lar yetmay qolish holatlari bo'ladi. O'sha vaqtlarda bizani overdraft kreditimizdan foydalanish imkoniyati mavjud. Bankdagi mavjud biznes jarayonlariga Lian texnologiyasi, ya'ni kam xarj ishlab chiqarish tizimi joriy qilinmoqda. Bunda bankdagi barcha xizmat ko'rsatish jarayonlari, vaqt, mablag', ishchi kuchi va boshqa jihatlari bo'yicha har tomonlama optimallashtirilmoqda. Bu yirik anjuman orqali bank moliya tizimini yanada rivojlantirishga xizmat qiluvchi ilg'or texnologiyalar va yechimlar, innovatsion vositalar, xususan zamonaviy axborot texnologiyalaridan yanada samarali foydalanish yo'nalishlari namoyish etilmoqda. Cashback tizimini, cashback kartasi tizimini misol qilib keltirmoqchiman. Ushbu kartani afzalligi shundaki, bu kartani kartada xarid amalga oshirsangiz, ma'lum bir mablag' miqdori orqaga qaytib kelib, pulingizni tejashga imkon beradi. Qayerda xarid qilishingizga qarab, ma'lum bir miqdorda foiz stavkalari o'rnatilgan, shu foiz stavkalariga qarab, ayni shu cashback kartadan xarid qiladigan bo'lsangiz, ma'lum foiz sizga qaytib keladi. Ko'rgazma stendlarida shuningdek aloqa bankning zamonaviy xizmat turlari va mahsulotlariga keng o'rin berildi. Bu yilgi 2018-yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalar rivojlantirish qo'llab-quvvatlash yilida ham aloqa bank o'zining 2 ta yangi innovatsion xizmati bilan ishtirok etmoqda. Bu masofadan turib mijozlarga onlayn mikroqarz ajratish xizmati bo'lib turib, bunda mijozlar soniyali daqiqada 10-15 daqiqa ichida bankga kelmasdan turib, eng kam olish haqini 10 baravargacha mikroqarz olishlari mumkin. Bu mijozlar albatta hozircha Beeline abonentlari bo'lishlari va aloqa bank plastik kartalariga ega bo'lish kerak. Xizmatning jozibadorligi mijoz bank umuman kelish shart emas. Hech qanday ta'minot hujjatlari, kredit hujjatlariga imzo qo'yish yoki topshirish kerak emas. Bir plastik kartadan ikkinchi kartaga pul o'tkazmalari mavjud bo'lib, biz yangi innovatsion mahsulot sifatida xalqaro to'lov kartalaridan milliy plastik kartalarga soniya ichida pul o'tkazmalarni amalga oshirish imkoniyatini yaratdik. Bunda mijoz o'zining Visa, Mastercard, Mir kabi xalqaro kartalaridan so'mdagi UzCard kartalariga 1 soniya ichida pullarni o'tkazish mumkin. Aytish kerakki, aloqa bank aksiyadorlik tijorat bankining kapitallashuv darajasini yanada oshirish, eng muhimi, mijozlarning bankka bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlash bankning yaqin kelajakdagi ustuvor maqsadlaridan biri sifatida belgilab olingan. Aprel oyini boshidan boshlab qonchini suiiste'mol qilish orqali daromad orttirish, ya'ni bunday illatni kasbga aylantirish firibgarlikdir. Firibgar esa qilmishiga yarasha jazo olishi muqarrar. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek va Yashnobod tumanlarida bo'lib o'tgan sud majlislarida firibgarlik bilan bog'liq jinoyat ishlari ko'rib chiqildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Yashnobod tuman sudida firibgarlik jinoyati sodir etgan Husniddin Jumanovning jinoiy ishi ko'rib chiqildi. Fuqaro Janubiy Koreyaga ishga jo'natish va'dasi bilan bir necha odamlardan pora olganlikda ayblandi. Dastlabki tergov harakatlariga ko'ra, 1982-yilda Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida tug'ilgan Husniddin Jumanovning firibgarlik ishi 2015-yilning noyabr oyidan boshlangan. U Muhiddin Ernazarovning ishonchiga kirib, uni Koreyaga ishga jo'natish bahonasida 3000 AQSh dollari miqdoridagi pullarini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritib, bergan va'dasini bajarmasdan, pullarni o'z ehtiyojiga ishlatib yuborgan.
Суд мәжілісінде сұрақ қылынған Жұманов өз айыбыға иқрар болып, пұшайман екенлігін мәлім қылды. Пұшайманмын. Başka bir iş kaytarılmaydı. Xulosa çıxardım özüm. Yashnobod tuman sudi tomonidan Jinoyat kodeksi 168-chi moddasi, ya'ni firibgarlik bilan bog'liq jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Birgina bu toifadagi ishlarni statistik tahlil qiladigan bo'lsak, Yashnobod tuman sudi tomonidan so'nggi 6 oy davomida 7 nafar shaxsga nisbatan shu turdagi jinoyat ishlari ko'rib chiqildi. Jinoyat kodeksining 211-chi moddasiga ko'ra pora berish ham jinoyat hisoblanadi. O'zini jabrlanuvchi deb hisoblagan shaxs o'zini maqsadiga oson yetish uchun ma'lum bir mansabdor shaxsga pora berishni taklif qilib, o'sha firibgar shaxslarga pora beradi. Bu o'z-o'zidan jinoyat tarkibini beradi. Hamda ular ish bo'yicha jabrlanuvchi deb e'tirof etilmaydi, hamda ular bergan pullar pora predmeti sifatida davlat foydasiga musodara qilinadi. O'z-o'zidan bilib-bilmay jinoyatga qo'l urib qo'yishadi. Aniqlangan, tekshirilgan va atroflicha baholangan dalillarga asoslanib hukm e'lon qilindi. Jumanovga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ish haqining 20%ini davlat daromadiga ushlab qolgan holda 1 yil muddatga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlandi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tuman sudining navbatdagi sayyor uchrashuvida ham firibgarlik holati bilan bog'liq ish ko'rib chiqildi. Sud materiallarida bayon qilinishicha ayblanuvchi Aziz Boltaboyev, Abrorov va Agzamovdan jami 700 million so'm miqdordagi pullarni egallab, o'z ehtiyojlariga sarflab yuboradi. Sud sudlanuvchi, jabrlanuvchi va guvohlarning ko'rsatmalarini tinglab, jazo tayinlashda aybdorning oilaviy sharoiti, qilmishidan pushaymonligi, yetkazilgan zarar to'liq qoplanganligini inobatga olgan holda hukm chiqardi. Балтабаев Азизбек Ибрахимовичке өтәш үчүнлик айлык иш хакының 30% дәүләт даромадыга өндүриш шарты белән 2 ел 9 көн мөддәткә ахлак түзәтүш эшләре язасы билгеләнсен. Айтыш җайыз бу кебе җинаятларның содир ителишидә фақат кине айбланучылар эмас, кайсыдыр мәгънәдә без хам айбдормыз. Агар без коррупцияны алдына алып агах ва хушьяр булсак, йортымыздагы җинаятлар санының кыскартышыга үз хиссамызны кошкан булабыз. Venesuelaning Caracas shahrida shifokor va bemorlar norozilik namoyishi o'tkazdilar. Ular tibbiyot xodimlarining oylik maoshini ko'tarish va zarur dori-darmonlar yetishmovchiligi masalasini hal qilishni talab qilishmoqda. Hozirda tibbiyot muassasasi xodimlari 2 haftalik ish uchun 190 dan 220 ming bolivargacha haq olishayapti. Bu qariyb 1 AQSh dollar qiymatda. Farmatsevtika assotsiatsiyasining hisobicha shifoxona va dorixonalarda 85% dori vositalari yetishmaydi. Venesuelada 2014 yil boshiga kelib iqtisodiy muammolar kelib chiqqan va dunyo bozorida neft narxining tushib ketishi sabab bo'lgan. Yevropa fazo agentligi astronavti Aleksandr Gerst o'zining ikkinchi parvoziga tayyorgarlik ko'rmoqda. Joriy yilning iyun oyida uning xalqaro kosmik stansiyaga navbatdagi missiyasi boshlanadi. Sentyabr oyida u xalqaro ekipajni boshqaradi. 2014 yil Aleksandr Gerst xalqaro kosmik stansiya bortida 165 kun bo'lgan. Bu gal u 17 yillik ish faoliyati davomida ikkinchi yevropalik komandir maqomiga erishadi. Atrof muhit tozaligiga barchamiz mas'ulmiz, biroq oramizda ana shu mas'uliyatni unutib qo'yadiganlar bor. Muxbirimizning Piskent tumanidan tayyorlangan lavhasi aynan shu mavzuda. Telekanalimizga joriy yilning 10-aprel kuni Toshkent viloyati bog'dorchilik, uzumchilik shirkatlari dala hovli xo'jaliklarini muvofiqlashtirish ittifoqi Bush markazi tomonidan kelgan mana bu xat bizni voqea joyiga chiqib vaziyatni o'rganishimizga sabab bo'ldi. Xatda Piskent tumani hududida, ya'ni Angren daryosi qirg'og'ida 40 dan ortiq bog'dorchilik, uzumchilik shirkatlari mavjud bo'lib, ushbu hududlarda shirkat a'zolari 20 ga 300 metrli noqonuniy cho'chqaxonalar qurib olganliklari, ichida kamida 150 tadan 300 tagacha cho'chqa boqayotganliklari, ulardan chiqayotgan axlatlarni ariqlarga oqizayotganliklari sabab ariqlarning Angren daryosiga kelib qo'shilishi natijasida chiqindilar daryo orqali Toshkent dengiziga oqib kelayotganligi bayon qilingan. Bu bo'yicha Toshkent viloyati hokimining joriy yil 12 yanvarda chiqarilgan 15F farmoyishiga ko'ra bir necha korxona va tashkilotlardan iborat komissiya tashkil etildi. Ammo o'rganishlardan so'ng ham oradan vaqt o'tdi, lekin vaziyat o'sha. Har kim o'z bilganicha noqonuniy ish qilyapti. Ijodiy guruhimiz bilan dastlab Bahor bog'dorchilik o'simchilik shirkati hududiga borib, manzaraning naqadar ayanchli ekanligini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Atrof cho'chqalar axlati bilan to'lib ketgan. Eng yomoni, bu yerda suv yer ostidan olinib, iste'mol qilinadi.
va ana shu suvga cho'chqalar chiqindilari oqiziladi. Hech qaysida ko'rsatilmagan dala hovlilarda cho'chqachilik bilan shug'ullanish, moyxonalar bilan shug'ullanish, dala hovlilarda bog'dorchilik, uzumchilik qilinsin deb aytilgan. Lekin o'z dala hovlilarida eng kamida 100 tadan 50 cho'chqa boqib yuribdi. Bu yerda nafas olib bo'lmaydi. Suv oqimlari bor. O'zlari, hammalari o'zlari quduq qazishgan, quduqdan suv ichadi. Agar bularning suvini ichib ko'rsangiz, juda ham sassiq. Cho'chqalarni hidi keladi. Mana axlatni hidi keladi. Umuman ichib bo'lmaydi u suvni. Tuman hokimligiga murojaat qildik. Tuman prokuraturasiga murojaat qildik. Viloyat hokimligiga murojaat qildik. Soliq inspeksiyasi inspektori turib, "Men nima qilay? Men bu yerga kira olmayman. Mani haqqim yo'q ichkariga kirib so'ra. Ay ichkariga kirmay bundoq dokumentlarini faoliyat yurgizibdi-ku." Shuningdek, bu yerdagi yana bir cho'chqachilik bilan shug'ullanib kelayotgan shirkat a'zolaridan birini suhbatga tortdik. Uning so'ziga ko'ra, cho'chqachilik bilan 1980-yillardan beri shug'ullanib kelar ekan. Hozirda 40 ta cho'chqasi bo'lib, hayvonning har kilogrammidan 20 ming so'mdan daromad ko'rishini aytdi. Shu vaqtgacha uning dala hovlisiga hech kim tekshirgani kelmagan. Faqat veterinar mutaxassislar kelib, cho'chqalarni ko'rikdan o'tkazib turishar ekan. Hech kim unga bu noqonuniy faoliyat ekanligini aytmagan. Hududdagi Afshona bog'dorchilik o'simchilik shirkatidagi cho'chqaxonalardan birini tasvirga oldik. Bu yerda 130 bosh cho'chqalar noqonuniy boqilayotgan ekan. Ushbu hududdagi cho'chqaxonalarning atrofiga ta'siri haqida shirkat raisi fikr bildirdi. Mana o'zi rais bo'yamga 6 oy bo'ldi. Bular endi oldindan qurib olishgan. 6 oydan beri kurashib yotma. Natija hozircha hech narsa yo'q. Bu yerdagi ko'pchilik aholi ham cho'chqachilik faoliyatidan aziyat chekayotganini bayon qildi. Qora pashani aytmasam bo'lar. Rosa ko'p hozirda u sovuqdan bordi. Qiydiga chidib bo'lmaydi. Cho'chqaxona keladi mana shu yerdan. Yoz bo'lsa bo'ldi, boshlab keladi. Suvda olsangiz sochim bor, ipam bor, qilam, hamma narsa bor. Qiydi bor, ichib bo'lmaydi-da. Qaynatib ichmasangiz u yaroqsiz bo'ladi. Bolalar ham hech aniq qila olmayapti. Bunday holatga tuman mutasaddilaridan izoh so'radik. Bog'dorchilik uzumchilik shirkati rahbarlarini va mutasaddi mas'ullarni ogohlantirib borilgan. Ularni bartaraf etish bo'yicha tushuntirishlar olib borilgan. Faqat tushuntirish, ogohlantirish, to'g'rimi? Shunday. Ana shu yerdagi dala hovlilar kadastr hujjatlari qilinganmi? Ular ro'yxatga olinganmi? Ular davlat ro'yxatidan o'tmagan. Bog'dorchilik uzumchilik shirkati xo'jaligining a'zolari ro'yxati tasdiqlanmagan. Bu ro'yxatni kim tasdiqlashi kerak? Shirkat xo'jaligining raisi tomonidan kim a'zo bo'ladigan bo'lsa, o'zining knishkasi bilan birga ro'yxatini tuzib tuman hokimligiga murojaat qilish kerak bo'lgan. Lekin buni kadastr hujjatlari yuritilmagan. Kadastr hujjatlari yuritilmagan. Sizlarning boshqarmalar tomonidan ekspertiza xulosasi berilganmi ularga? Ruxsat berilmagan. Berilmagan. Bittasi olmagan ham ularni. Kimdir 20 yil, 25 yildan beri shu faoliyat bilan shug'ullanib kelyapman deyapti-da. Nahotki shu davr mobaynida tegishli choralar ko'rmay kelayotgan bo'lsa. Hammasiga ogohlantirish xati berilgan, noto'g'ri ishlaganlari ustidan ma'muriy javobgarlikka tortilib, hammasiga jarima qo'yilgan. Xo'jalik Rusubekda o'zimiz o'rnimiz kira olmaymiz. Koordinatsiyaviy sayti topshiruv ruxsatsiz kirishga haqimiz yo'q-da. O'shaning uchun kirilmagan bu joylarga. Kirganingizda kimga registratsiya kitobi bor bular? O'sha tekshiruvchilarning ro'yxatga olish kitobi. Kirganingizda borsangiz, o'shani oldingizga qo'yadi. Berilgan javobdan shunday xulosaga kelish mumkinki, bu dala hovlilari yillar davomida ro'yxatdan o'tmagan, kadastr hujjatlari mavjud emas. Demakki, tuman davlat kadastri xaritasiga kiritilmagan, yo'q hududlar degani. Nazorat ham shunga yarasha bo'lib kelgan. Natijada, mazkur dala hovlilarida har kim xo'jasizlarcha ish ko'rib kelmoqda. Eng achinarlisi, tuman davlat sanitariya va epidemiologiya nazorati markazi boshlig'i u egasining ruxsatisiz tekshira olmaymiz, qo'limizdan hech qanday ish kelmaydi. Qandaydir kitobni to'ldirishimiz kerak degan javob bilan kifoyalanishi, ya'ni insonlarning hayoti va salomatligi xavf ostida qolishi davom etadi degani emasmi? Viloyat miqyosida o'tkazilgan komissiya xulosasida esa masalaga yechim topishning aniq choralari ko'rsatib berilmagan. Bizga mutasaddilar tomonidan berilgan javoblardan qanday xulosa qilish mumkinligini sizning hukmingizga qoldirdik. Poytaxtimizning Yunusobod tumanida bosqinchilik jinoyatini sodir etgan jinoiy guruh qisqa fursatda qo'lga olindi. Hodisa tafsilotlari quyidagicha. 2018-yilning 20-mart kuni soat taxminan tungi 3:45 da 5 nafar noma'lum shaxs bosqinchilik yo'li bilan o'zganing mol-mulkini talon-toroj qilish maqsadida Toshkent shahar Yunusobod tumani Hakimzoda ko'chasidagi 68-uyning devoridan oshib o'tib, xonadon ichkarisiga kiradi. Yuzlariga niqob taqib, qo'llariga qo'lqop kiygan, pichoq va to'poncha ko'rinishdagi zajigalka bilan qurollangan kimsalar
Uy egasi 1966-yilda tug'ilgan Mamatov Saydumarxonga kuch ishlatib, uning hayoti va sog'lig'iga xavf tug'dirishadi. Biroq xonadon egalarining faol qarshiliklaridan so'ng niyatlari amalga oshmasligini anglab yetgan jinoyatchilar voqea joyidan yashirinadilar. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi hamda Yunusobod tumani ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar davomida jinoyatning issiq izidan fosh etilishiga erishildi. Natijada barcha gumonlanuvchilar 6 soat ichida dalillik ashyolar bilan qo'lga olindi. Kamol degan ismli munosabatli bola menga taklif qildi, qo'shnisiga kelish, pul bor. Olib keling. Taxminan soat 12:00 da yo'lga tushdi, keldi. Qaysi to'xtaymiz, 4:47. Men shu ko'zimni ochganda hammasi mashinani olib berdi, haydi dedi. Ana nechiga yopirib chiqdi. Ula menga mashta qolganlikda, ular uchalovligi chiqib ketishdi tepaga. Chaqir-chaqir bo'lib ketdi sevikni yonim. Bo'g'ish ketishdi. O'sha qo'l bilan to'soqni bermadim. Keyin yonimdan kelib, qo'limni bo'yniga qo'ydi pichoqni. Xabirga bo'lib. Nima kerak deb tilamang dedi o'sha erkak kishi. Maslahat aytdim, shu paytda Xabir degan bola aytdiki, pul kerakcha keldi. Pul yo'q, o'sha paytda bashasiga tepdi. Lekin tepgandan keyin men o'sha yuziga qo'limni qo'ygan paytda qo'lim qon bo'ldi. O'sha momentda bitta qiz, ikkita bola chiqib keldi o'sha zalga. Chiqganda undan ham baqir chaqirib ketib, svet yoqib qo'ydi. Eshikni qulab oldi. Xabir eshikni tutdi, ocha olmadi. Yugurib kelib menga aytdiki, telefon bo'ldi. 02 ga qildi pomonni deb qochdi dedi. Yoshlikdan beri katta bo'lgan, Mirkomil tanishaman anchadan beri. Men sag'i uy bor, qo'shnimniki. Shunda o'sha yerga tushib pul olib chiqish kerak, pul olamiz, bu puli bor. Qarachi normalmi? Endi u anaqasi summasi aytilmadi. Tashqari turib tursang bo'ldi, tashqari turib bu yoqqa qarab ana qilib turasan. Sen qiynalyapsan, bu yaxshi bo'lib ketadi. Mana qilaman. Qing'ir ishga qo'l urgan bu kimsalarning 3 nafari muqaddam sudlangan bo'lib, qilmishiga yarasha jazoni o'tab chiqqan. Biroq taqdir zarbasidan tegishli xulosa chiqarmagan Aripov, Shafigulin va Najimovlarning bu safar hali voyaga yetmagan Zuhrullayevni ham jinoyat ko'chasiga yetaklagani achinarlidir. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 3-qismi V bandi, ya'ni uyushgan guruh tomonidan bosqinchilik, o'zganing mol-mulkini talon-toroj qilish maqsadida hujum qilib hayot yoki sog'liq uchun xavfli bo'lgan zo'rlik ishlatish jinoyati bo'yicha ish qo'zg'atildi. Hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Aprel oyining so'ngida professional bokschimiz Shohjahon Ergashov navbatdagi jangini o'tkazadi. WBA ning International kamari uchun bo'lib o'tadigan jangida hamyurtimizga xitoylik Wang Jimin raqiblik qiladi. Chin yurti vakili professional faoliyati davomida 12 ta jang o'tkazib, ularning 10 tasida g'alaba qozongan. 2 ta jangda esa mag'lubiyatga uchragan. Shohjahon Ergashov esa bungacha 12 marotaba jang o'tkazgan va ularning barchasida raqiblarini nokautga uchratgan. Ushbu jang 28-aprel kuni Nyu-Yorkda bo'lib o'tadi. Belgiya davlatida bir kunlik Flash Valon velopoygasi bo'lib o'tdi. Sportchilar Seren hamda Yuy shaharlari oralig'idagi 198,5 km masofada o'z omadlarini sinovdan o'tkazishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra fransiyalik poygachi Julien Alaphilippe g'oliblikni qo'lga kiritdi. U belgilangan masofani 4 soat va 53 daqiqa ichida bosib o'tdi. Bizda hozircha shunday xabarlar, voqealar rivojini biz bilan birga Toshkent telekanalida kuzatib boring. Ko'rishguncha xayr.